Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatib turgan akalarim. Akalar, bugun Kia Sonet mashinasiga to'liq propan установка qilib berdik. Akamiz yangi salondan olib chiqib kelishibdi. Akamizga to'liq chiroyli komplektlar bilan propan установка qilib berdik. Hop, akalar, ko'rishlari mumkin. Orqa tarafiga запаска larni o'rniga 42 talik balon joylashtirib berdik. Чётко, идеально joylashadi. Hech qanday ko'tarib olishlar bo'lmaydi. Hop, oldi taraflariga original Polshani brendidan Alex Expert degan 8 silindrli blok управления miz bilan установка qilib berdik. OBDli, akalar, bular. Mashinada hech qanday muammolar bo'lmaydi. Kia Sonetlarni zo'r yurg'izib turgan blok управления miz Alex 26 yil bo'ldi chiqqaniga, 10 yildan beri O'zbekiston bozorida mavjud, akalar. Hech qanday muammolar bo'lgani yo'q. Akamizga ham to'liq propan установка qilib berdik. Kompyuterlarni bu yerga joylashtirib berdik. Подсумка larni bu yerga qo'yib, original шланг lar bilan двойной filtrlar qilib, итальянский новый reduktorlar qo'yib berdik, akalar. Mashinamiz o'zi tayyor, настройка larni qilib klientga topshiryapmiz. Включатель larini LED включатель dan qo'yib berdik, akalar, mana. Ko'rishlari mumkin. Buni rangini kompyuterdan o'zgartirib boshqa ranglarga ham o'tkazsa bo'ladi. Akamiz endi to'liq propanda harakatlanadilar. Ancha pullarni tejab qoladilar, akalar. Tavsiya qilaman. Kia mashinasi bor akalar, Soneti bor mashinasi bor akalar, tortinmay aloqaga chiqishlari mumkin. 12 ta viloyatda servis xizmatimiz mavjud. Qo'yilgan запчасть larimizga 1 yil garantiya berishyapti o'z usta akalar. Biz sizlarga 2 yil garantiya qilib beramiz, akalar. Blok управления miz juda ham ishonchli. O'shani hisobiga qo'rqmasdan 2 yil garantiya beraveramiz, akalar. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, tortinmay aloqaga chiqinglar, biz sizlarga chiroyli qilib xizmat ko'rsatamiz. Alex brend chempioni hozirgi kunda, aka.